Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaqinlar, qadrdonlar, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hamshaharlar. Mana 1 tonnadan tortib 100 tonnagacha tarozilarni bitkazib beramiz. Shu holat turgan tarozimiz mollarga, mana atrofi yopiq, chorvador akalarimizga maxsus qilib tayyorlab qo'yganmiz. Arzon, qulay narxlarda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, chiroyli narxlarda bitkazib beramiz. Bu mana 1 tonnalik tarozimiz qo'ylarga. Ularni ham arzon qilib narxlarini kelishtirib beramiz. Xohlasalaringiz, 120 tonnaligi ham bor, katta mashinalarga, furalarga, katta katta joylarga qo'yiladigan. Shu tarozi bilan ishlovchi sementpurush, ohakpurush, yempurush, shu jamiki shu tarozi bo'yicha ish yurituvchi akalarimiz ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishaveradi, yetkazib beraveramiz.